Assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz uz YouTube kanalimiz a'zolari hamda kanalimiz mehmonlari. Barchalarni sog'ingan Xonqiz derbisi voleybol sport turi bo'yicha hozir 51-chi maktab sport zali oldida turibman. Yonimda Xudo'g'lasa Ahrobjon Bo'ydinov, o'rtog'im, do'stim. Hozir birgalikda ko'ramiz. Mana shu joyda Farg'ona, O'zbekiston, Xonqiz, Oqoltin ko'chalarida yig'ilgan yigitlar. Mazza qilib voleybol o'ynashayotgan bir yana ko'ramiz. Ana oxiriga yetamiz, xudo xolasa. Kim g'olib bo'ladi? Oxirigacha ko'ramiz. Like va podpisasi esdan chiqmasin birodarlar. Albatta kommentariyada nimadir yozib qoldiramiz, tanishtirishlar bo'lsa yozib qoldiramiz. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Albatta Xonqiz YouTube kanalini yaroqlashib beraylik. Birinchi maktab sportchilarimiz voleybol sportini bo'yicha musobaqa bo'lyapti. Sudyalarimiz qarorli pok ovoz beryapti. Hali ustunlar chiroyli. Hoy. Oq viloyatdan mehmonlar bor ekan. Oq viloyatdan. Assalomu alaykum. Obidjon shatda ekan. Mana. Hozirlar ham kech payt shug'ullanishyapti sport bilan. Qaysi jamoalar o'ynayapti endi aka? Qaysi jamoalar o'ynayapti? Xonqiz bilan Qo'shtepa o'ynayapti. Qo'shtepa? Ha. Qo'shtepa deganingiz Qo'shtepa tumanimi? Qo'shtepa tumani. Qo'shtepa. Ha. Ha gapi. Hormela, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hormela. Hozir qaysi jamoalar ishtirokida o'yin bo'lyapti? Mavoda xabaringiz yo'qmi? Assalomu alaykum, hormela. Xitoyliklar ham o'ragan, g'ayratli. Hayrat aka, assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Qaysi jamoalar o'rtasida o'yin bo'lyapti? Ikkita jamoa o'rtasida. Xonqiz bilan Qo'shtepa deyishyapti. Qo'shni tumanlardan ham mehmonlar bor, ha? Oq viloyatlar ham ketdi. Assalomu alaykum. Xormiz do'st, solijashim charchamayapsiz? Assalomu alaykum, xormiz, assalomu alaykum. Yigitlarim chatda ekan, Mamat ham chatda ekan. Buni yodga olasiz. Mushtidan toshdagacha 51-chi maktabga yig'ilgan mana sport ixlos maqsadidan ko'pchilik. Assalomu alaykum, Adhaxon aka, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Katta kichik shu musobaqani tomosha qilyapti. Tepada ham odamlar bor. Yo'da. Sizlar yaxshi dardalar chiqib ketdi yo'qmi? Gaplashib bo'lmayapti. Kitap
Qachon reportajimiz kunda iborat edi, sog' bo'linglar. Xonqiz o'z YouTube kanalida yig'ilashamiz, layklardan ham emas birodarlar. Kommentariyada albatta fikrlarni yozib qoldiramiz. Tepadagilardan yoqmayman, tepadagi. Ustagi bor ekan. Yeah.